shu turizm yo'nalishiga tadbirkorlik qildi, qilishni boshlab 2018 yildan manga shu to'siqlik, byurokratik to'siqlar, shunaqa byurokratik to'siqlar amaldorlar tomonidan qo'yilib kelyapti. Zulxumor Toyirova Buxoro shahri Turkijandiy mahallasidagi 19 asr oxirida qurilgan tarixiy uyda yashaydi. Yolg'iz ona 2 yildan beri UNESCO'ning umumjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan uyiga sayyohlarni jalb qilishga harakat qilmoqda. Biroq uning aytishicha bu borada unga turizmni rivojlantirish qo'mitasi va mahalliy hokimlik yordam bermayapti. Buxoro viloyat turizm departamentiga murojaat qildim. Ular tomonidan amaldorlar kelishdi. Bundan tashqari Buxoro viloyati hokimligidan shu yo'nalish bo'yicha hokimligidan amaldor keldi. Amaldor keldi, uyni ko'rdi. Uyni ko'rgan payt uje menga aytishdiki, mana shu jozibador uyni nimasini ustidan loysuvoq qilish, ana bu polni olib g'ish farsh qilish, bolalarni o'rniga men patalo qilar ekanman, eshiging to'g'ri kelmay ekan deb mana shu gaplarni aytishdi. Zulxumor Toyirovaning aytishicha, hokimlikdan kelgan mas'ul talab qilganidek uyni o'zgartirsa, uning tarixiyligi qolmaydi. Buxoro viloyat hokimining turizmni rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Botirjon Shahriyorov tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan ayolga bu kabi talablar qo'yilganini rad etdi. Birinchidan biz unaqa talab qo'ymaymiz, bu bir. Ikkinchidan agar u kishining murojaatlari bo'lsa, bizga rasmiy murojaat qilsinda, biz hali murojaatlarni ko'rib chiqamiz. Uchinchidan turizm bo'yicha shug'ullanadigan vakolatli organ turistlarni jalb qilish bilan shug'ullanmaydi qanaqadir bir obyektga. Turistlarni jalb qilish bo'yicha u obyektni egasini o'zi. Chunki bilasiz, turistlarni hech kimni majburlab, mana bu obyektga borgin degan nima bor? Sayyohlar ixtiyori, o'zi sayyoh nima qiladi, obyektga boradi. Shuning uchun biz nafaqat u kishiga, birorta bir obyektga turistlarni jalb qilish bilan shug'ullanmaymiz. Zulxumor Toyirovaning aytishicha, O'zbek turizmining Buxorodagi boshqarmasi ham tadbirkorni aldagan. O'zbek turizm 2018 yili unga turistlarni jalb qilish uchun sahna ko'rinishlaridan iborat milliy urf-odatlarni ko'rsatuvchi tomosha tashkil qilishni tavsiya qilgan. Tomosha tadbirkor tashabbusi bilan tashkil qilingan. Toyirovaning aytishicha, O'zbek turizm tomonidan olib kelingan Buxoro telekanali tadbirkor shartnoma tuzdi degan yolg'on ma'lumot bergan. Ayni paytda xonadon egalari, folklor jamoasi hamda sayyohlik firmasi bilan tuzilgan shartnomaga asosan sayyohlarni kutib olish uchun dasturdagi tayyorgarlik jarayonlari davom etmoqda. Biroq Toyirovaning aytishicha, o'sha vaqti ham undan keyin ham sayyohlik operatorlari u bilan shartnoma tuzmagan. Tadbirkor esa turistlar kelmagani uchun qarzga botmoqda. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi Zulxumor Toyirovaga amaliy yordam berganini ma'lum qildi. 10 ta turistik firmani opaning uyiga olib borib ko'rsatgan, sayyohlarni shu uyga olib borish tavsiya etilgan, turk firmalar tomonidan ayolga qator tavsiyalar berilgan deyiladi xabarda. Zulxumor Toyirova esa unga tavsiya emas, sayyoh kerakligini aytmoqda. Uning ta'kidlashicha, O'zbek turizmining Buxorodagi departamenti sayyohlik operatorlariga boshqa uy muzeylariga sayyoh olib borishni tavsiya qilmoqda. Buxoroga sayyoh olib borish bilan shug'ullanuvchi sayyohlik firmasi rahbarining BBC'ga aytishicha, ularga hokimlik va O'zbek turizm sayyohlarni ma'lum joyga olib borish yoki olib bormaslikni tavsiya qilmaydi. Firmalar bu kabi tadbirkorlarni reklamalar yoki o'zlariga bevosita chiqishi orqali topadi. Zulxumor Toyirova esa prezident Mirziyoyevning 2018 yil 11 sentyabrda chiqargan qarori bo'yicha mahalliy hokimiyat unga tadbirkorlik borasida faqat tavsiya emas, balki amaliy yordam berishga mas'ul demoqda. Turizmni rivojlantirish uchun mas'ul bo'lgan hokim o'rinbosarlari tomonidan tadbirkorlarning dolzarb muammolarini hal etishga ko'p hollarda beparvo munosabat bo'linayotganligi kuzatilmoqda deyiladi prezident qarorida. Shavkat Mirziyoyev qarori bu kabi beparvo munosabat va to'siqlarni bartaraf etish uchun chiqarilgan. Bunga mas'ul amaldorlarga esa rag'batlantiruvchi mukofotlar joriy qilingan.
Yuzlarim sarg'ayib ketdi. U eshikka bor, bu eshikka bor. Nahotki bir shu oddiy masala bo'yicha shu yordam berishlari qiyin bo'lsa, men ulardan uy so'raganim yo'q, bir katta yer so'raganim yo'q, yo'q katta mablag' so'raganim yo'q. Bir oddiy yordam so'radim. U yordam ham shu bir menga yo'l ko'rsatishlari edi. Tamom, buni shunaqa men qanaqa reklama bo'lsa ham, qanaqa targ'ibot, tashviqot ishlari bo'lsa barchasini bajardim. Hattoki shunday bo'ldiki, qarzga ham o'tib keldim shu ishlarni qilaman deb. Shu kunga qadar bironta ijobiy natija bermadi.